Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga to'yimli va mazali bo'lgan oson va tez tayyorlanadigan olmadan tayyorlanadigan pishiriqni o'rgataman. Buni sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham manzur bo'ladi deb umid qilaman. Bismillahir rohmanir rohim. Bizga kerak bo'ladi 3 olma. Uni archib tozalaymiz va parrek-parrek qilib to'g'rab olamiz. Olmalarning o'rtasidagi urug'lik joyini tozalab olamiz. Mana tozalab oldik. Bizga idishga yarim stakan un solamiz. Bir choy qoshiqda tuz qo'shamiz. Bir choy qoshiq razrixli til. Yarim choy qoshiq dolchin qo'shamiz va ularni aralashtirib olamiz. Ozgina yog' qo'yamiz. Va suv qo'yib, buni suyuq xamir holiga keltirib olamiz. Unga tozalangan olmamizni solib, qizib turgan yog'da qovurib olamiz. Orqa oldini qip-qizil qilib qovurib olamiz. Olmalarimiz mana pishib ham chiqdi. Buni sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, tez va oson bo'ladi. Bolajonlar ham kattalarga ham birdek manzur bo'ladi.